Assalomu alaykum Instagram kuzatuvchilari. Mana Qozog'iston Almata shahridagi obyektimiz bitdi. Bitta ko'rib baho berasizlar. Termopanel qoplaganmiz sirtiga, betiga, zamin travertillaridan foydalanganmiz O'zbekistonnikidan. Chetki burchaklariga kolonna, derazalar chetiga ham mana shunday fasullardan berib o'tganmiz. Yaltirashiga, kачествosiga o'zlaringiz bitta baho berasizlar. Oyna bo'lib qolgan, oyna bo'lib. Orqa tomonda tunkafonlar, ustalar qilib turuvdi, endi hozir silamiz bari. Orqalariga ham mana shunday stullar tushirib bergan, orqa tomonlari ham yaltirab turibdi. Obyektimiz общий 300 kvadrat. Tagi so'kinlarni bitirishsa cho'tki uy bo'lib qoladi. So'kinlari ham mokri, tunkafon bo'lgan, mana shu ustaga qilib bergan mesni. Quyosh tushganda yonib turadi, yonib. Yerlari kartamira bo'lgan. Stullari ustagalar mikrofonni bosishyapti. Общий obyektimiz bitti.